Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Feruza dod solib yig'lay boshladi. Ketaman. Chiqarib yuboring jon amaki. Uyimga ketaman. Rayon militsiya boshlig'i o'ylanib o'tirar. Tunda avariyaga uchrar. Mashinasi yonib ketgan yo'lovchilarni, manzili aniqlanmagan, mashina ichidagi qizchani qanday omon qolganiga hech kimni aqli yetmas edi. Qo'yib yuborasiz amaki. Degan Feruza militsiya amakiga qaradi. Ko'zidagi yoshni qo'li bilan sidirgan yo'ldosh aka, "Qizim, ko'p yig'lama. Boshim og'rib ketdi" deb Feruzani chalg'ita boshladi. "Boshingiz og'riyaptimi amaki? Keling bosib qo'yaman. Keyin meni chiqarib yuborasizmi?" degan Feruza militsiya amakiga yaqinlashdi. Qizchani biroz chalg'itib turishga rozi bo'lgan yo'ldosh aka boshini qizchaga tutdi. Feruza jajji qo'lchalari bilan amakisini boshini silab uqalay boshladi. Yoshi 55 ga yaqinlashgan yo'ldosh aka boshini egib o'tirar, ko'zidan oqqan yoshi polga tushar edi. "Amaki, boshingizni ko'taring." Qizchaning gapi xayolini bo'lib yubordi. "Hozir sochingizni to'g'rilab qo'yaman." degan Feruza bir qo'lini qaychi qilib, og'zida pichir-pichir qilib, sochni tekislay boshladi. "Qizim, yoshing nechada?" deb so'ragan yo'ldosh akaga "Mana buncha" deb barmoqlari bilan 6 sonini ko'rsatdi. Qo'ng'iroq bo'lib, tunda avariya bo'lganlarning manzili aniqlanganini aytishdi. Yo'ldosh aka yengil nafas oldi. Manzil qo'shni tumandan ekan. "Ana qizim, uylaringni topdik. Hozir seni uylaringga olib boraman. Dadangni, ayangni ko'rasan." "Ha, yo'q, amaki. Menga ukacham bilan o'ynasam bo'ldi." "Ukachang qani?" degan yo'ldosh aka o'ylanib qoldi. "Voy amaki, ukachamni bilmaysizmi? Mana shuncha ukacham bor." degan qizcha ikki kaftini orasini ochib, 30-40 santimetrlik oraliqni ko'rsatdi. Yo'ldosh aka tushundi. Ukacha chaqaloq ekan. "Ukachang qani?" deb so'radi. "Mashinamizda uxlayapti. Ko'rmadingizmi amaki?" Yo'ldosh aka telefonga yopishdi. Mashina ichidan faqat ikki murda topilgani, boshqa hech qanday odam zoti yo'qligini aytishdi. Topasan, mashinada chaqaloq bo'lgan ekan, degan yo'ldosh aka baqirib yubordi. Shoshilib o'rnidan turib, tunda avariya bo'lgan joyni ko'zdan kechirishni niyat qildi. "Qizim, sen narigi xonada o'tirasan. Men hozir ukangni olib kelaman. Xo'pmi?" "Mayli amaki, yig'lamay o'tiraman. Boshingiz og'rimayaptimi?" "Yo'q, yo'q, og'rimayapti." degan yo'ldosh aka ko'chaga otildi. Feruza qo'shni xonada biroz o'tirdi. Yig'lay boshladi. "Nimaga yig'layapsan?" degan kotiba qizga u "Xonaga kiraman" deb javob berdi. Kotiba qiz yo'ldosh akaning xona eshigini ochib berdi. Biroz o'tib xabar olgan kotiba qiz devor bo'ylab qator terilgan stullar ustiga chiqib uxlayotgan qizchaga ko'zi tushdi. Ko'zi yoshlanib, o'z xonasiga chiqib ketdi. Yo'ldosh aka xodimlar bilan tundagi hodisa joyiga yetib borishdi. Mashina ichini, atrofni ko'zdan kechirishdi. Natija chiqmadi. Tunda bo'lgan avariya haqida xabar bergan qishloqlik ovchini chaqirib kelishdi. Yo'ldosh aka ovchiga mashina ichida chaqaloq ham bo'lganligini gapirib berdi. "Hozir topamiz" degan ovchi otiga o'tirib qishloq tomon ketdi. Bir soatda bir qo'lida miltiq, bir qo'lida boshiga qop kiydirilgan burgut bilan yetib keldi. To'planib turganlarga ko'rinmay turishni iltimos qilgan ovchi miltiqni o'qlay boshladi. Burgutni boshidan qopni olib, "Uch jonivor" deb burgutni yuqoriga ko'tardi. Burgut qanotini keng yoyib ucha boshladi. Uchayotgan burgutdan ko'zini uzmagan ovchi qo'lida miltiq bilan burgutga tikilib turar edi. To'planib turganlar qotib qolishdi. Burgut havoda muallaq to'xtadi. Ovchi yelkasiga miltiqni tiradi. Burgut yashin tezligida pastga sho'ng'idi. Ketma-ket qarsillab o'q uzgan ovchi burgutni cho'chitdi. Burgut osmonga ko'tarildi. "Ketdik. Topildi" degan ovchi pastlik tomon yugurib ketdi. Yo'l-yo'lakay miltiqni o'qladi. Ikkinchi marta sho'ng'igan burgutga o'q uzdi.
burgut qanotlarini silkib, yo'nalishini o'zgartirdi. Qo'liga chaqaloqni ko'tarib olgan ovchi yuqoriga ko'tarila boshladi. Yuqoridagi xodimlar yetib kelishdi. Qo'liga chaqaloqni olgan yo'ldosh aka mashinaga o'tirdi. Mashina sirena ovozlari bilan shaharni vahimaga solib, kasalxonaga kirib keldi. Vahima boshlandi. Kimsan rayon militsiya boshlig'i bemor olib kelgan edi. Xonasiga qaytgan yo'ldosh aka kotibadan qizchani so'radi. O'tiribdi sizni o'rningizda bizga boshliq bo'lib, degan kotiba xonaga kira boshladi. Feruza polda xodimlar olib kelib berishgan o'yinchoqlarni o'ynab o'tirar edi. Qizim, ukachang o'g'il bolami yoki qiz bolami? Degan yo'ldosh akaga bilmasam, degan Feruza o'rnidan turdi. Hozir bilamiz, degan kotiba polda yotgan o'yinchoq mashinani Feruzaga uzatib, ukachanga olib borasan, dedi. Yo'q, ukacham qo'g'irchoq o'ynaydi. Bo'ldi, qiz bola ekan, degan kotiba kulib yubordi. Yo'ldosh aka joyiga o'tirdi. Nosirjon xotini va qizchasini olib, o'z mashinasida zarbdordan Zomin tarafidagi pioner lageri tomon yo'l oldi. Borishdan maqsadlari tunda qo'ng'iroq bo'lib, Nosirjonning qaynisinglisi olamdan o'tganligini aytishgan edi. Nosirjon ayoliga indamay, aylanib kelishini bahona qilib yo'lga tushgan edi. Janozaga yetib borishdi. Nosirjon yoshligidan yetim o'sdi. Otasini eslay olmas, harbiy xizmatga chaqirilganda onasi ham olamdan o'tdi. Nosirjon yetim degan nomni oldi. Ona urug' Tojikistonni uzoq joyda yashar, yilda bir keladimi, yo'qmi, xudo bilar edi. Ota urug'dan birgina ammasi bor edi. Nosirjonni uylanishiga amma bosh bo'ldi. Kelin Toshkent shahridagi yetimxonalarning birida o'sgan edi. Amma bosh bo'lib, kelinni bir mashinada Toshkentdan Zarbdorga olib kelishdi. Nosirjon kelinni o'z uyida birinchi marta ko'rdi. Uzun bo'yli, ozg'in qiz ekan. To'y o'tgunicha kelin ammani uyida yashab turdi. Amma bosh, mahalla yonbosh bo'lib, Nosirjon uylanib oldi. Nosirjon ertadan kechgacha dalada bo'lar, qish oylarida dala ishlari tugagach, bekor o'tirmaslik uchun kolxoz firmasiga ishga joylashar edi. Oradan 3 yil o'tsa hamki, kelinda o'zgarish sezilmas edi. Nosirjonning ish ko'pligidan bu haqda og'iz ochmas, kelinni ko'nglini og'ritib qo'yishdan qo'rqar edi. Yangi yilga bir hafta qolganida kelin o'zi o'sgan yetimxonaga borib, yangi yilni kutib olishini iltimos qildi. Nosirjon Toshkent Jizzax yo'liga olib chiqib, kelinni kuzatib qo'ydi. 3 yanvar kuni kelin qo'lida 2 yoshlar atrofida qizcha bilan qishloqda paydo bo'ldi. Hayron bo'lgan Nosirjonga bir haftada menga o'rganib qoldi. 15 kunlarda qaytarib tashlab kelaman, deb javob berdi. Qizchaning ismi Feruza ekan. Nosirjon ishdan qaytishda albatta qishloq magaziniga kiradigan, qizchaga shirinlik oladigan bo'lib qoldi. Aytilgan vaqt kelib, kelin Feruzani Toshkentga tashlab keladigan bo'ldi. Er-xotin qattiq janjallashib qolishdi. Kerakmas, boqib olmaymiz. O'zgina davolansam, o'zim tug'aman, deb kelin qizchani qoldirishga qarshilik bildirdi. Xo'p, tug'sang tug'ibsan, yuraversin bizga katta qiz bo'lib, degan Nosirjon oxiri taslim bo'ldi. Tongda turgan kelin yo'lga tayyorlana boshladi. Nosirjon qizchani shart ko'tarib, ammani uyiga jo'nab qoldi. Kechda kelishdi. Bo'ldi janjal, Nosirjon kayfiyatni buzmadi. Ertalab kelin bilan qizchani Jizzax betonka yo'liga olib chiqdi. Uzoqdan avtobus ko'rindi. Nosirjon qizchani bag'riga bosdi. Avtobus to'xtadi. Avtobusga birinchi kelin chiqdi. Ortidan qizchani ko'tarib chiqqan Nosirjon, "Bekor qilyapsan qizchani yetimxonaga olib borib. Men o'rganib qolibman. Qizchani yetimxonaga topshirsang, o'zing ham qaytib kelma. Mendan rozi bo'lgin. Men sendan roziman", deb avtobus zinasidan pastga sakradi. Avtobusda o'tirganlar oq tortib yuborishdi. Nozimjon ozroq yurgach qadamini sekinlatdi. Avtobusdan xotinini tushib qolishini kutdi. Vo ajab, avtobus qo'zg'aldi.
bekor qildim, deb o'ziga o'zi gapirgan Nosirjon yo'lga tushdi. Nosirjon uchun kunlar zerikarli o'ta boshladi. Aytgan gapidan afsus chekar edi. Bir hafta o'tib, kechki payt darvozadan kelin ko'rindi.